Hamiga assalomu alaykum do'stlar. Bugun bizda yana raid. Bugun biz grafik dizayn darsiga kirib ko'ramiz. Bizga berilgan ma'lumotga ko'ra, bugun grafik dizayn kursining 2-oyning 4-darsi bo'lyapti. Grafik dizayn kursi 3-oylik kurs. Adobe Photoshop, Corel Draw dasturlari, Illustrator dasturlari o'rgatiladi. Xo'p, 1-2-oyning 4-darsi. Corel Draw dasturida turli xil effektlardan foydalanishni o'rganish. Kurs o'qituvchisi esa İlham Atajonov. Xo'p, ketdik. Hozir ko'ramiz. Haqiqatan ham Corel Draw da har xil effektlar bilan ishlashni o'rganishyaptimi yoki boshqa narsa o'rganishyaptimi? Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr, darsingizni bezovta qildik. Hozir bizda raid bo'lyapti. Kurs o'qituvchisi İlham Atajonov. Bugun nima dars bo'lyapti, sir bo'lmasa? Dersimiz bo'yicha biz bugun Corel Draw dersinde 4-chi darsimizga geldik. Yozuvlar, umuman aytganda, har xil obyektlarda turli xil effektlarni yaratishni o'rganamiz. Aha, demak, Corel Draw dasturida effektlar bilan ishlashni o'rganyapsizlar hozir, to'g'rimi? Juda ham yaxshi. Jurnaldagi mavzu bilan sizning darsingiz to'g'ri kelyapti. Xo'p, guruh haqida biroz ma'lumot bersangiz. Guruhimizdagi bolalarning hammasi yaxshi, aktiv, darslarga vaqtinda qatnashadilar. Uyga esplarini vaqtida bajarib turdilar. Xo'p, juda ham yaxshi, rahmat. Xo'p, o'quvchilarning ham fikrlarini bilib ko'ramiz. Ketdik. Eng kichkina o'quvchimizdan boshlaymiz. Maktab o'quvchisiga o'xshaydilar, chunki bandikda o'tirishibdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yoshingiz nechida? 11-da. 11 yoshdasiz. Maktabda o'qiyasiz, to'g'rimi? Grafik dizayn kursiga keldingiz. Nega aynan bu kursni tanladingiz? Kursda chizish o'rganadi ekanlar, keyin grafiklar, effektlar, Photoshop, Corel Draw qiziq bo'lgani uchun qiziqib kelyapman. Demak, chizishga qiziqasiz, to'g'rimi? Darslar qanaqa bo'lyapti? Anchadan beri dars o'tyapsiz, to'g'rimi? Qiyin emasmi sizga? Effektlar qiyin bo'lib turadi, biroq ustozim tushuntirib turadi. Tushuntirib turadilar, xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Sekin davom etamiz. Biz kirgan paytimiz biroz noqulay ahvolga tushib qoldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingizni aytib bering. Madina ismim. Madinaxon, darslar qanaqa bo'lyapti? Juda qiziqarli. Juda ham qiziqarli. Qiyinchiliklar bormi? Bu sohaga birinchi marta kirishim, albatta qiyinchiliklar bor. Lekin ustozimning yordamida, xudo xohlasa, yaxshi o'rganyapman. Yaxshi, ishlaringizga omad. Sog' bo'ling. Hech kimga qaramasdan ishlayaptilar. Biz kirganimizdan beri biz hammadan intervyu olyapmiz, lekin ular qaramayaptilar, hech kimga ishlashyapti. Assalomu alaykum. Assalom. Ismingizni aytib bering. Alima Pashacho. Shajar, hozir ham chiroyli. Xo'p, darslar qanaqa bo'lyapti? Zo'r. Nimaga o'zi grafik dizayn tanladingiz? Yoqadi shu narsa menga. Xo'p, rahmat. Qisqa-qisqa londa javoblar uchun. Bugungi berilgan, hozir mavzu berilgan sizlarga topshiriq, to'g'rimi? Qancha vaqt ichida buni yakunlashingiz kerak? Dars davomida bajarish kerak. Har kim o'zining nasiga qarab ishlaydi. Ha, tushunarli. Demak, qiynalsangiz ustozingizdan so'raysiz. Bugungi darslardagi, darsdagi effektlarni bugun o'zlashtirishingiz kerak, to'g'rimi? Xo'p, xo'p, ishlaringizga omad. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib bering. Bog'ibek Davlat. Aha, yaxshi. Qayerda o'qiysiz? O'zingiz haqingizda ozroq aytib bersangiz. Men Urganch Davlat universitetida arxitektura yo'nalishida o'qiyman, texnika fakultetida. Arxitektura yo'nalishida o'qiysiz. Nega grafik dizaynni tanladingiz? Grafik dizayn shu nomda o'zim sohama yaqinroq. Lekin AutoCAD 3D Max'dan bilaman. Bu grafik dizayn yana Photoshop, Corel Draw, bular ham qo'shimcha yordamda yordam beradi bir fantaziya qilish, yoritish uni. Sohangizda kerak bo'ladi, to'g'rimi? Ha, sohamda kerak. Juda ham yaxshi. Qiyin emasmi darslar? Yo'q, zo'r. Ilhom. AutoCAD'ni bilgandan keyin bu qiyin emas deyapti. Yo'q, qiyin emas. Juda rahmat. Vazifani tugatgan o'quvchi ham bor ekan, allaqachon tushunishim bo'yicha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingizni aytib bering. Otaxonov Bobur. Boburbek, ko'rishim bo'yicha vazifani allaqachon tugatibsiz, to'g'rimi? Ha, albatta. Qancha vaqtda bu vazifani tugatib bo'ldingiz? Bugun o'rgandingiz, tushunishim bo'yicha buni. Qancha vaqtda tugatdingiz buni? 15-20 minutda. 15-20 minutda. Xo'p, avval ham Corel Draw'da ishlaganmisiz? Ha, shu. Nega unda grafik dizaynni tanladingiz? Shu qiziqishim, ham hayotda kerak bo'lgani uchun. Shu baribir ham yo'nalishim ham kelajakdagi kasbim ham to'g'ri keladi, shuning uchun. Kelajakdagi kasbingiz nima? Kelajakdagi kasbim
Hazırda aytdim men. Xo'p, mayli, mayli sir bo'lib qolsin. Xo'p, Corel Draft dasturi, xo'p, datadagi darslar sizga foydali bo'lyaptimi? Ya'ni, ozroq bilaman dedingiz. Yana yangi narsalar o'rganyapsizmi? Ha. Mana do'stlar, bugun grafik dizayn kursiga bo'lgan reytimiz ham tugadi. Ular bizning reyt talablarimizga javob berishdi. Hatto bilmagan ancha-muncha narsalarimiz ham bilib oldik. Agar sizda grafik dizayn kursida o'qishga qiziqish paydo bo'lgan bo'lsa, biz sizni datada kutamiz.